Endi istaman, qo'yma. Aytdim men senga tinchgina o'tirar dedim. Qo'rqyapsanmi? Mundoq qilamiz. Ha. Sen oyoqdan ushlaysan. Ha? Men gazoviy bilan boshiga uraman, o'qadi. Bo'ldi, jiddami endi ketdi, gazini beramiz. Ketdi. Endi qo'ymayman. Menga bering! Menga beryapman bola. Menga bering! Nima bir bilan go'shing yeyapsan? Va Jo'rabek, Pastova. nechi pul ishlading? Bugun ish zo'r bo'lib 1 million 200 ming ishladi. Молодец. Ko'rdilaringmi? Qishloqda hali ham piyoda kelyapsanmi? Ha. Shu bugun men senga borku bitta oyoqli bo'lib beraman. Chinni. Ana, yur. Yur ekanlar. Ey gunomchi, hozir katinani qayerga masjidga keldi? Ey, bir joyingga tig'ayding o'zi mana shu matiz keldi. Shu yo'qdimi senga? Ha, ishlamaga shu yo'qdi. San shularni motosikl, motosiklimni yo'q qiyaraman. Mani kimligimni bilmabsan. Shu Samarqanddan Jizzaxga kelishim shart edi. Mana shu yoqdan olsak o'laydi-ku. Slovakiya bu Xitoydan prama shega kelgan, birinchi qo'lagi, eng arzoni shega ekan. Jizzax viloyati G'allarol tumani O'sma поворотini oldi. To'g'rimi? Ha, nima qilasiz siz? Men ham kelib olib ketaman-da bitta. Ha, kelib olib ketishingiz shart emas. 12 ta viloyat bo'yicha dastavkasi tekin berdi. Yo'q, e? Ey jo'rab, dayda qiziqdim-da. Juma qo'yib bejanjal o'tir, biron joyga kirib ketasanmi, qo'yasanmi? Ey Juma aka, haydash bilmaysiz-ku, jim o'tiring. Men girobda qisib o'tir. Jo'rab, dayda qiziqdim-da. Qoch bitta haydasin. Akalar, yordam beringlar, ko'rmaysan, kelinglar. Tiqdi bir joyga. Ha, o'la kessa. С одной головы соседи на.